Türkistan İslam Cumhuriyeti qachon qurilgan? 1933 12 noyabr qurilgan. Ikki Cumhuriyeti qurg'uvchilaridan kimlar bilsiz? İlixan Töre, Qimmatjon Qosimiy, Sobit Domullam qatorliqlarni bilaman. Bugungi suhbatimizda nimalarni his qildingiz? Bugünkü söhbətimizdən analarının, qızlarının rolunun nəhayət çoğunluğunu his qıldım. Cümhuriyyətimizni qayta quruş üçün fərzəndlərimizni yaxşı tərbiyələşimiz, şular oxşaş qəhrəman analardan buluşumuz, qızlarımızı bular aciz deməşdən şularның ruhlarını, şularını sözləb biriş arqalıq onlarını texmi cəsur, qaysar tərbiyələşimiz kerakligini və şunun üçün təqvadar olub dua qılıb, şunu ümid qılıb hər vaxt, hər yili məşu vaxtlarda balalarımızğa şunu əskərtib dəb biriş kerakligini his qıldım. Bugungi suhbatimizda nimalarni bilib oldingiz? Sharqi Turkiston Milliy armiyasining bir a'zosi bo'lgan Rizvongulningki tarixini, Bu tarixlarimizni anglagandan keyin nimalarni his qildingiz? İkinci qitim İslam Cumhuriyetimizin qurilishi uchun bizning cho'ng rol o'ynaydiganligimizni his qildim. Erlerimizning orqasidagi kuchli to'rikning biz ekanligimizni his qildim. Bugungi suhbatimizda erlerimizning, ayollarimizning qanchalik kuchli, jasur ekanligini, bu jumhuriyatni elish uchun qanchalik fidokorlik ko'rsatganligini, ayollarning ajaq ishda ularning yordamchisi bo'lib, ularga kuch berib, ularga ilhom bo'lganligi bu menga bek ta'sir qildi. Bugungi suhbatda bek ta'sirlandim. Başta shunda o'tishni xohlayman. Anandan keyin bizningki biz bola hech qanday ish qila olmaymiz deb umidsizlik bitib ketmasdan, balki shu Rizvongul, To'xonlardekmi vatanimizning qurilishi uchun bizning shunchalik muhim rol o'ynay oladiganligimizni his qildim. Bugungi suhbatimizdan Sharq Turkistonning qurg'uvchilarining ayolligini bilamiz, lekin ularning yetishtirganlarning ayolligini bildim. Ayollarning jasoratidan ham ta'sirlandim. Suhbatlarimizni yaxshi ko'rdingizmi? Ha, bek yaxshi ko'rdim. Amak yaxshi ko'rinadi. Bundan keyin yana kelamsiz. İnşallah chuqum kelaman. Inshaalloh kelaman. Gül